Hammaga salom. Qizil gilam, oltin, olmos, qimmatbaho mashinalar, ulkan hashamatli uy va eng taniqli branddagi kiyimlar. Gollivud yulduzlarining so'zlarini eshitganimizda yuqorida sanab o'tilgan hashamatli hayotni ko'ramiz. Ammo ularning barchasiga bu so'zlarni qo'llash mumkin emas. O'z hisoblarida millionlari bo'lgan ba'zi mashhur aktyorlar kamtarona turmush tarzini afzal ko'rishadi va har kimga o'zlarining ahvolini ko'rsatmaslikni afzal bilishadi. Bugun biz aynan ular haqida gaplashamiz. Boshladik. Bill Murray. 120 million dollarlik boylik Murray'ga katta ta'sir ko'rsatmadi. Garchi u millionerlar sohilida yashasa-da, millionerlar sohilida eng kamtarona uy sohibi u. Bu uyda faqat 2 xona bor. Kamin yo'q, hovuz yo'q, hattoki isitish tizimi ham yo'q. Umumiy maydoni atigi 116 kvadrat metrni tashkil etadi. Bundan tashqari, ushbu yashash joyi 1948 yilda qurilgan va o'sha paytdan beri ta'mirlanmagan. Murray, the zombie. Murray suratga olishdan bo'shaganda ko'p vaqtini shu yerda o'tkazadi. U o'zi uchun ruxsat bergan yagona hashamat bu sun'iy yo'ldosh antennasidir. Chunki Bill haqiqiy beysbol ishqibozidir. U bitta ham o'yinni o'tkazib yubormaydi. Leonardo DiCaprio. Leo 1977 yilga qadar bu darajada taniqli emas edi. Aynan shu yili Jack roli bilan mashhurlikka erishgan. Titanic filmini sevuvchilar buni biladilar. Bu film unga shon-sharaf keltirgan va uni eng ko'p maosh oladigan aktyorlardan biriga aylantirgan. Ayni paytda uning boyligi 200 million dollardan oshadi. Pul ishlatish borasida Leo juda kamtar. Faqat birgina istisno bilan. U deyarli 2,5 million dollarga orol sotib olgan. Ammo DiCaprio boshqa taraflama unchalik millionerga o'xshamaydi. U kuchli tabiatni muhofaza qiluvchi inson va hatto bu mavzuda gapirgan. Shuning uchun uning avtoparkida faqat bitta avtomobil bor. U ham bo'lsa Toyota Prius. Qo'shimcha ravishda saxovat bilan o'z mablag'idan ekologik jamg'armalar ehtiyojlariga beradi. Uning yordami bilan yo'lbarslarni himoya qilish uchun 39 million dollar yig'ilgan. Shuningdek, u ichimlik suvini tozalash dasturida ishtirok etadigan o'zining xayriya fondini yaratgan va shu orqali Afrikada 500,000 yaqin odamga yordam bergan. Jennifer Lawrence, Oscar mukofoti sovrindoriga iqtisodiy jihatdan yashashni afzal ko'rgan ayol sifatida qarashingiz mumkin. Boylik uni chalg'itmadi. U haligacha Los-Anjelesga ko'chib o'tgandan so'ng sotib olgan kamtarona kvartirasida yashaydi. Jennifer chegirma kuponlaridan foydalanadi va arzon narxlardagi do'konlarga tashrif buyuradi. Shuningdek, avtomobil tanlashda aktrisa qimmat bo'lmagan hamyonbob, Volkswagen va Chevrolet Volt kabi mashinalarni xarid qilgan. Hillary Swank. Uning javonida yigitlar yig'lamaydi va chaqaloq millionda filmlari uchun berilgan 2 Oscar bo'lsa-da, Hillary'ning turmush tarzi nuqtai nazardan odatiy Gollivud yulduzi deb atab bo'lmaydi. U kambag'al oilada o'sgan va pulni tejab sarflash odatlarini o'zgartirmagan. Bolalik shirin o'tmagan dedi u. Hillary hanuzgacha oilasining puli yo'qligidan uyalganligini eslaydi. Ammo u boyib ketgach o'zgarmadi. Aksincha, u bankdagi hisob raqamida 40 million dollarga yaqin puli bo'lishiga qaramay, chegirma bo'layotgan mahalliy do'konlarga jon deb boradi. Keanu Reeves. Butun hayoti davomida Keanu ko'plab qiyinchiliklarga duch keladi. 20 yoshida uning do'sti giyohvand moddalarni haddan tashqari oshiqcha qabul qilish natijasida vafot etadi. Bir necha yil o'tgach, uning qiz do'sti o'lik bolani tug'adi va bir yildan so'ng u baxtsiz hodisa natijasida vafot etadi. Bundan tashqari aktyor leukemiya, ya'ni oqqon kasalligi bilan kurashda singlisiga faol yordam bergan. Shundan keyin u Matrisa filmi uchun berilgan gonorarning 70%ini ushbu kasallikni davolash bilan shug'ullanadigan kasalxonalarga xayriya qilgan. Keanu Reeves bank hisob raqamida juda katta mablag'ga ega. Ammo hashamatli villa o'rniga kichkina kvartirada yashashni afzal ko'radi. Bundan tashqari u hech qachon tan soqchilar bilan yurmaydi va ko'pincha jamoat transportlaridan foydalanadi. Uning kamtarona hayotida eng esda qolarli voqea tug'ilgan kunlarining birida u kafega kirib tort sotib olgan
Keyin uni ko'chada yishni boshlagan. Muxlislari uning oldiga kelganida u mamnuniyat bilan ularni tort bilan mehmon qilgan. Pyer Rishard Maris Charles Leopold Depo. Qadimgi aristokrat oilaning avlodi, ammo aktyor bo'lish istagi uning oilasidan ajralishiga olib keldi. Richardning kamtarligi nafaqat moliyaviy masalalarga, balki umuman uning hayotiy ishonchiga taalluqlidir. Pyer Rishard kamtarlik bu boshqalarning g'ashiga tegadigan g'ururdir deb aytgan edi. Ko'p yillar davomida mashhur aktyor abordajda yashagan. U yerda jurnalistlar va sayyohlar aktyorni yo'qlashni juda yaxshi ko'rishgan va ko'p bor tashrif buyurishgan. Ammo yillar davomida har doim nam havo va doimiy yashash joyi Pyerga mos kelmay qo'ydi va u Parijdagi kvartirasiga ko'chib o'tdi. Pyer Rishard eski Renault minib yuradi va eski mototsikldan qulashga ham tayyor. Pyer Rishard juda samimiy inson. U yangi narsalarni yomon ko'radi. Yangi kiyimlardan eskirgan ko'ylagi va shimini afzal ko'radi.